Andijonda taqiqlangan diniy ekstremistik oqim jihodchilar guruhiga qo'shilib qolgan yigit qo'lga olindi va sud qilindi. Sud jarayoni tafsilotlari haqida muxbirimiz Gulzira Rustamova xabar qiladi. 2017-yil iyun oyi oxirida Shohruh Rizayev akasi bilan Yekaterinburg shahriga mavsumiy ishlash maqsadida boradi. Kafeda qo'riqchi bo'lib ishlaydi. Hujjatlarsiz ishlagani sababli O'zbekiston Respublikasiga deport qilingan. Shundan so'ng ishsiz qolganligidan tushkunlikka tushib, diniy kitoblar o'qishni boshlaydi. Ijtimoiy tarmoqlarda faol bo'lgan Shohruh diniy kanallarga ulanadi, shunday guruhlarga qo'shiladi. Tavhid.com saytidan taqiqlangan kitobni yuklab olib, yaqin tanishiga ulashadi. Facebook, Instagram, Telegram tarmoqlarida din borasida fikrlar bildiradi. Norasmiy manbalardan foydalana boshlaydi. Taqiqlangan manbalar esa uni noto'g'ri yo'lga yetaklaydi. Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi davlat xavfsizlik xizmati xodimlari tomonidan olib borilgan tekshiruvlar natijasida uning noto'g'ri qadam tashlagani aniqlandi. Diniy masalalarda avval umuman qiziqmardim. Shu 2020-yilda yanvar oyidan qiziqish paydo bo'ldi menda. Qiziqqanim sababli bitta kitobni tortib oldim. U kitob taqiqlanganini bilmaganim o'qib o'rganish uchun yuklab oldim. U taqiqlangan ekan, keyin bilsam, hali o'qishga ham ulgurmadim, 13 betcha o'qidim. Ash bilmaganim uchun o'qisam bo'larmi, yo'q bir tanishimga, Olimjon Haydarov ismli tanishimga jo'natdi, fikrini bilmoqchi edim. Dash u papkani ochmaganligini aytdi, fikran bildirmadi. Shunga men ham 13 betdan keyin o'qishni to'xtatgan edim, keyin bilsam taqiqlangan ekan. 2020 yil iyul oyining 20 kuni jinoyat ishlari bo'yicha Andijon viloyat sudi o'z idora binosida jinoyat ishlari bo'yicha Andijon viloyat sudida uning ishi ko'rib chiqildi. Sudya ashyoviy dalillar bilan guvohlar hamda kafolat xatlari bilan tanishib chiqdi. Sud unga nisbatan quyidagicha hukmni o'qidi. Sodir etgan jinoyatni xususiyati va ijtimoiy xavflilik darajasini e'tiborga olib, dastlabki tergov va sudda to'g'ri ko'rsatuvlar berib kelganini, qilmishidan chin ko'ngildan pushaymonligini, yoshligini, muqaddam sudlanmaganini, yashash joyidan ijobiy tafsirlanganini e'tiborga olib, ushbu holatlarni jinoyatning ijtimoiy xavflilik darajasini jiddiy kamaytiruvchi holatlar deb topib, ehtiyot chorasi sifatida 2020-yil 12-iyundan 2020-yil 20-iyulga qadar qamoqda saqlangan kunlari Jinoyat kodeksining 62 moddasi tartibida hisoblanib, tayinlangan ozodlikni cheklash jazosini 1 oy 5 kuni o'tab bo'lingan deb hisoblanib, o'tash uchun 2 yil 10 oy 22 kun ozodlikni cheklash jazosi qoldirilsin. Bolamiz kelajakda vatanga loyiq inson bo'lib, bu qilmishlaridan qaytib bu jinoyatlarga qo'l urmaslikka, o'z ishlari bilan, o'z so'zlari bilan, o'zini kuchlari bilan kelajagimizda O'zbekistonni porloq yo'llarga ishlatishga bizga va'dalar berdi. Bundan keyin bu bolamizni o'qish yo'llarini, ish yo'llarini o'z nazoratimizga olib, Xudo xolasa vatanga kerakli inson bo'lib yetishiga yordam beramiz. Sud jarayonida adil sud meni adolatli hukm qilib, ozodlikka chiqarib yana bir bor imkoniyat berdi. Men bu imkoniyatdan unumli foydalangan holda xalqimiz rivojlanishiga, respublikamiz rivojlanishiga o'zim qo'shishlikka va'da beraman. Men Oliy sudga va viloyat jinoyat sudiga katta rahmat aytaman. Berilgan imkoniyatdan to'g'ri foydalanishga va'da beraman. Endilikda Shohruh berilgan imkoniyatdan to'g'ri yo'sinda foydalanishi lozim. Gulzira Rustamova, Akmal Moydinov, Zamon, Informatsion dasturi uchun.